Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Xudo xolasa bugun 21 may 2025-yil. Xudo xolasa mana Asht nohiyasi Oppon qishlog'idagi ishimizni ham Xudo xolasa o'z nihoyasiga yetkazdik. Qariyb ko'rsataman, hozir ko'rasizlar aziz tomoshabinlar. Video rolikni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'linglar, подписаться ni bosib, bitta-bitta laykni bosib qo'yamiz. Ekranga tirs-tirs bosib qo'ysa, tamom. Qani ketdik. Ha, mana aziz tomoshabinlar, ko'cha tomonimiz Xudo xolasa молочный rangda bo'lgan, qaymoq rangda 0.35 тонкий dan qilingan, роста kasimiga чисто garantiyasi bilan 1 metr 3 ko'zdan ag'ir chiqadi. Mana Adidas qilingan frontonimiz, ana shu qora joylari сетка bo'lgan mana. Ana shu qora joylari hammasi сетка bo'lgan. Havo kirib chiqib turadi. Mana baland hozir ustida ishlayapti, mana ko'ringlar. Полный qilingan. Xudo xolasa kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar mana. Asht nohiyasi Appon qishlog'ida birinchi marta kosmos fason. Birinchi marta va yangi fason ana shu yerda qilindi mana. Ko'ringlar. Bu uy akamiz Sherzodbek akani uylari, Jo'rayevmi, familiyalari shunaqa ekan. Xo'p, ko'chaning nomini ham mana olib qo'yamiz mana. Bemalol mana shu mana ko'chaga kelib, 3-ko'cha, 28-uyga kelib, bemalol mana shu kosmos fasonni ko'rishinglar mumkin aziz tomoshabinlar. Chekkasiga подсветка qo'yilgan, 7 xil rangda yonib o'chib turadi kechqurun. Чисто молочный qaymoq rangdan qilingan 0.35 тонкий dan ishi sifati, качество si 100% garantiyasi bilan. Ana shu darvozaxonaning tagida umuman саморез yo'q. Саморез umuman ko'rinmaydi. Mana ko'ringlar, mana kosmos fasonni nomer 1 bo'lgan. Mana bu oldi shapkalari mana. O'zinglar bitta baho berishinglar mumkin qilinayotgan ishlarga. Mana ko'ringlar aziz tomoshabinlar. Чисто 0.35 dan qilingan ishimiz. Bitta katta, bitta kichkina qilingan, Xudo xolasa. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol bizga bog'lanishlar mumkin. Mana ko'ryapsizlarmi? Чётки garantiyasi bilan qilib beramiz. Mana burchaklarga ham отдельно e'tibor berasizlar. Kosmos fasonimiz Appon qishlog'ida bitta bo'lgan, boshqa yo'q. Bo'lsa ham bu darajada emas. Sifat, качество bo'yicha bemalol kelib ko'rib ketishinglar mumkin. Sifat, качество birinchi o'rinda. E'tiborga olinadi bizda mana ko'ringlar. Ana shu kosmos fasonimiz Appon qishlog'ida bitta nomer 1. Bunaqasi hali bo'lmagan. Bundan keyin endi bilmadim bo'ladimi yo'qmi. Xudo xolasa заказ lar bo'lsa, заказ larni qabul qilamiz. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Kimga shunaqa sifatli xizmatlar kerak bo'lsa, aziz tomoshabinlar, mana ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa biz doimo xizmatdamiz. Doimo tan joninglar sog' bo'lsin. Kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin aziz tomoshabinlar. Подписаться ni bosib qo'yinglar. Doimo sog' salomat bo'linglar.